Bahor ma'naviy ehtiyoj fasli hamdir. E'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, keyingi paytda odamlarda madaniy hayotga intilish kuchaygan. Bu albatta inson qalbining tubidan chiqadigan tuyg'u. Ma'naviy muhitning bu darajada rivojlanishi avvalo nimalarga bog'liq? Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri o'rinbosari Kamola Oqilovaning fikr-mulohazalari bilan tanishsak. Aytingchi, bugun barcha sohalar kabi madaniyat yo'nalishida ham yangiliklar, o'zgarishlar ro'y bermoqda. Ma'naviyat maskanlariga odamlarning oqimi ko'paygan. Buning izohini nimada deb bilasiz? Haqiqatan ham madaniyat sohasiga, san'at sohasiga hozirgi kunda jamiyatimizda qiziqish kuchayib boryapti. Lekin baribir ham bizni qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Nima uchun? Chunki rostdan ham bizda teatrlarimiz, mana 37 ta teatrimiz bor, muzeylarimiz 300 tadan ortiq va bizni madaniy hayotimiz O'zbekistonda juda ham bir serqirra va rang-barang. Agar biz teatrlarimizni repertuarini oladigan bo'lsak, har kuni qandaydir spektakllarni biz ko'rishimiz mumkin. Turli teatrlarning repertuari o'zgacha. Hozirgi ko'rgan lavhamiz juda ham bir qiziq lavha desigan bo'ladi. Nima uchun? Chunki 8-martga bag'ishlangan ko'rgazmalar har yili ochilib borardi. Lekin bu yilgi ko'rgazmaga, bahor vernisaji ko'rgazmasiga juda ham tomoshabinlar ko'p tashrif buyurdi va bu juda ham quvonarli. Nima uchun? Chunki bu tomoshabin majburiy emas, ular o'z xohishi bilan ana shu ko'rgazmaga kelib, ana shu ko'rgazmaga qo'yilgan asarlar bilan zavqlanib, o'z uchun qandaydir bir ma'naviy oziqa olib ketgan deb o'ylayman. Sharof Rashidovga bag'ishlangan yubiley doirasida Sharof Rashidovga mana Jizzaxda bag'ishlangan muzey va shu bilan birga yonida Hamid Olimjon va Zulfiya muzeylarini ochdik va mana shu muzeylarga 2 oy mobaynida 78 mingdan ortiq aholi tashrif buyurgan. Demak, agar bizning muzeylarimiz qiziq ekspozitsiya qilsa, agar bizning muzeylarimiz qandaydir juda qiziq informatsiya bersa va o'ziga albatta tomoshabinni tortadi, jalb etadi. Albatta, bahor bu biz uchun 8-mart bayrami va Navruz bayrami bilan chambarchas bog'liq va men o'ylaymanki, ana shu bahorga xos bo'lgan yangilanish, yangi izlanishlar bular chambarchas bizni san'at, madaniyat sohasi bilan bog'liq va bizni mamlakatimizda bo'layotgan yangilik olib keladigan jarayonlar albatta hamma sohalarda seziladi va men o'ylaymanki, madaniyat sohasida ham bu jarayonlar albatta o'zini aksini topadi. Yutuqlar albatta o'zimizniki, lekin sir emas, sohada hal etilishi lozim bo'lgan masalalar ham bor. Bu yo'nalishda qanday ishlar olib borilmoqda? Iloji bo'lsa, aniq faktlar keltirib o'tsangiz. Masalan, madaniyat sohasida ta'mirlash sohasi, ta'mirlash muammolari juda ham dolzarb. Nima uchun? Chunki O'zbekistonda 7 mingtadan ortiq madaniy meros obyektlari bor. Ulardan 4 mingtadan ortiq arxeologiya obyektlari bor. Va albatta, mana 25 yil ichida deyarli restavratsiya jarayonlari oqsagan holda mana bugungi kunga juda ko'p muammolarni bizga ochilishini biz guvohi bo'layapmiz. Va albatta mana shu masalan restavratsiya markazini yaratilishi bu katta jarayon. Yoki masalan arxeologiya sohasini oladigan bo'lsak, arxeologiya sohasi bo'yicha bir katta davlat dasturi qabul qilinishi kerak va ana shu dasturda biz yosh arxeologlarimizni tayyorlash yoki mana shu arxeologiya qazilmalarini muzeyifikatsiya masalasini yechish. Muzeylar bo'yicha davlat dasturi qabul qilingan 10 yillikka va 10 yil ichida biz 90 tadan ortiq muzeylarimizni yangilashimiz kerak. Turizm sohasiga juda katta e'tibor qilinyapti. Bizga kelishyapti turistlar. Biz chiqyapmiz chetga. Albatta, o'sha jahonni ko'rgandan keyin yanada ham o'zimizni milliy san'atga qiziqishni kuchaytirish bu juda ham dolzarb va jiddiy mas'uliyatli masala. Mana bizni yoshlarimizni dunyo qarashi kengayishi uchun biz ham xorijiy mamlakatlar san'ati bilan tanishtirishimiz kerak va albatta biz o'zimizni milliy san'atimizni chuqur an'analarini, qadimgi an'analarini ham ko'rsatib, albatta ularda mana shu ularni qalbida bu yashash kerak. Ma'lumotlar uchun rahmat.